1879-yili kim tug'ilgan bilasizlarmi? Bitta Germaniyaning Ulm degan shahrida bolakay tug'ilgan va u 4 yoshgacha gapirmagan. Shuning uchun uning yaqinlari buni rivojlanishda qolib ketyaptimi deb o'ylashgan. Lekin mana shu bolakayni bitta mashhur gapini hammamiz bilamiz. Koinot va ahmoqlikning chegarasi yo'q. Ha, mana shu gaplar Albert Einsteinga tegishli. Va bugun biz sizlar bilan aynan shu inson sabab bo'lgan zamonaviy koinot haqidagi tushunchalarni ko'rib chiqamiz. Aniqroq qilib aytganda, koinot xaritasini o'rganamiz. Hech bir o'ylab ko'rgandirsiz, koinot qayerda tugaydi, chegarasi qayerda deb va odamlar qayoqgacha koinotni ko'ra olgan? Mana shu savollarga bugun men javob beraman. Koinot bu hamma narsa, eng kichik zarrachadan tortib to galaktikagacha. Hamma narsa bu koinot. Va masalan biz agarda yerdan chiqib ketsak-da koinot chegarasigacha borgunimizcha qancha vaqt o'tadi? Sergili shunchalik uzoqmi? Yoki masalan, galaktika aslida bizga ko'ringandek emasmi? Va masalan, hujjatli filmlarda galaktikani chetdan ko'rsatishadi-ku, galaktika mana shunday ko'rinishini ular qayerdan bilishadi? Mana shu kabi savollarga ham bugun siz javoblarni olasiz. Faqat videoni oxirigacha ko'rish kerak bo'ladi. Xullas, salom. Bu Texnoplov, men Sadullo Abdullayevman, Faris Bos. Endi qaraylik, koinotning qanday qilib kelib chiqqani bizga umuman hamma narsa qanday paydo bo'lganini bilishga yordam beradi. Yulduzlar, sayyoralarimiz, o'zimizni va hokazo. Va mana shu koinotni qanday paydo bo'lganini tushuntirib beradigan ilmiy nazariyalar bir nechta. Bizdagi eng tarqalgani esa bu Big Bang nazariyasi. Lekin biz bu haqida gaplashishdan oldin koinot o'zi qanday tuzilganini va uning xaritasini sizga osonroq va tushunarliroq qilib berishga harakat qilamiz. Ya'ni, hozir siz kosmos xaritasini qo'lga kiritasiz. Xullas, koinot paydo bo'lganda bizning kichkina yer sayyoramiz ham paydo bo'lgan va biz bugun sizlar bilan yerni atmosferasidan chiqib ketib, oydan o'tib ketib, quyoshdan o'tib ketib, shu ko'riniladigan koinotni eng chegarasigacha borgani harakat qilamiz va sayohat qilamiz. Endi qaraylik, yerdan chiqib ketganimizda kosmik sayohatimizdagi birinchi uchratadigan narsamiz bu oy bo'ladi. U taxminan 384 ming kilometr uzoqlikda. Bu masofa shunchalik kattaki, agar siz mashinada soatiga 100 kilometr tezlikda doimiy harakatlanib oy tarafga qarab ketsangiz, mana shu masofani bosib o'tishingiz uchun 160 kundan ortiq vaqt kerak bo'ladi. Endi qaraylik, agar siz oyda o'tirib yerga qarasangiz, qop-qora fazoni o'rtasida yer sayyorasi kichkina ko'k koptodek ko'rinib turadi va bu bizga qanchalik aslida kichkina ekanligimizni tushuntirib beradigan va isbotlab beradigan bitta manzara va bu hammasi emas. Bu shunchaki oydan ko'rilgan manzara hozircha. Tashqi sayohatimiz davom etar ekan, keyingi manzilimiz quyosh. Bu, ya'ni quyosh yerdan taxminan 1 astronomik birlik uzoqda joylashgan. Bitta astronomik birlik nima deb so'raysiz endi? Bitta astronomik birlik bu 150 million kilometrga teng bo'ladi. Ya'ni bu bizning quyosh tizimimizdagi masofalarni o'lchash uchun bitta standart deb hisoblanadi, standart o'lchov. Endi tasavvur qiling, yorug'likning tezligi 1 sekundiga, ya'ni 1 soniyasiga 300 ming kilometr va mana shu yorug'lik quyoshdan yerga yetib kelishi uchun taxminan 8 daqiqa-yu 20 soniya ketadi. Endi hisoblaymiz. Agar siz bu masofani oddiy samolyotda, masalan, soatiga 900 km tezlikda uchadigan samolyotda o'tsangiz, taxminan 19 yilda yetib borasiz quyoshga. Holatni ko'rib turibsizlar, sekundaga 300 ming km masofani o'tadigan quyosh nuri, agarda 8 minut 20 sekundda yetib borsa, 900 km soatiga uchadigan samolyot yetib borishi uchun 19 yil ketadi. Ushbu kattakon masofa hattoki o'zimizning quyosh tizimimizning ichida fazoning qanchalik kattaligini ko'rsatib turadi. Aytib o'tish kerak,
keyin mana shu narsalarni bilib olish uchun olimlar turli uskunalarni ishlatishadi. Masalan, Hubble teleskopini ixtiro qilishgan. Undan keyin esa uni qanday qilib koinotga uchirishni, u orqali qanday qilib super sifatli rasmlarni olishni va mana shu rasmlarni tushunishni o'rganishgan. Shuncha ish va mehnat qilingan. Ammo masalan, O'zbekistonda qaysi bank eng yaxshi ekanligini bilmoqchi bo'lsangiz, shunchaki odamlardan so'rash kerak yoki e'tiborli bo'lish kerak. Tanishing, mana bu Ziyod, Texnoplov kanalining ssenaristi. Koinot haqidagi videoning syomkalar tugaganidan so'ng u bankni tanlab, yangi karta ochishi kerak edi. Qanima endi, vaqt keldi, oylik bor, odamlar aytgandek, puling bo'lsa xaltada, dam olasan yaltada. Faqat bu yerda bank va kartani xalta deb inobatda tutavering. Xullas Ziyod tashqariga chiqqan paytida qarasa, ikkita do'st turgan ekan va u bilmagan holda ularning gapini eshitib qoldi. Ha, onlayn bank bo'lsa, shu TBC de, faqat shu payt Ziyod, mayli, yana o'ylab ko'ringchi deb ichkariga kirib ketdi. Har doimgidek montajni boshqaraman deb montajyorni oldiga o'tiraman desa, brat biroz band ekanlar. Hozir Ziyod, bir minut, mana shu TBC de kartamni rasmiylashtirib olay, boshlaymiz. Shu payt mana shu gapni eshitib qolgan menejerimiz Aziza, "Ha, TBC menga ham yoqadi, zo'r bank" deb aytgandan so'ng Ziyod biroz o'ylanib qoldi. Binodan chiqib ketayotgan Ziyod qarasa, Bibi opa pollarni artayotgan ekanlar. Shu payt Ziyod xijolat bo'lib, "Uzr, pollarni bosib ketyapman" deb kechirim so'rashni boshlagan paytda Bibi opa unga qarab, "Maya qara bolam, ATBC bu onlayn bank-ku, hech qayerga borib o'tirish kerak emas" debdilar. Biroz hayratga tushgan Ziyod ofisga qaytib kelib, o'z noutbukidan tekshiradigan bo'ldi TBC ni veb-saytini. Lekin noutbukni ochishi bilan, "TBC Bank O'zbekiston, TBC Bank bu O'zbekistondagi birinchi onlayn bank. TBC Bank O'zbekiston". Ha, Ziyod, o'ylashga ehtiyoj qolmadi. Videoni ostidagi havola bo'yicha yuklab ol TBC o'z ilovasini. Shu payt Ziyod kameraga qarab bir narsani aytdi. TBC Bank. Surishtiring-ku, ishonavering. Endi esa sirli qizil qo'shnimiz Marsga, ya'ni Mr. Marsga yo'l olamiz. Mars yerga eng yaqin joylashib turgan paytida 54 6 million kilometr masofada joylashgan bo'ladi. Lekin agarda Yer va Mars quyoshning ikkita har xil tomonida joylashib qolsa, bo'lmasan ularning orasidagi masofa 401 million kilometrgacha yetishi mumkin. Buni vaqt ko'rinishida ham bir marta tushunishimiz uchun hali yuqorida aytilgan samolyotga o'tiramiz-da, 900 kilometr soatiga yuradigan samolyotga Marsga yuramiz. Ushbu sayohat 50 yil davomida davom etishi mumkin. Uyamcha, agarda to'g'ridan-to'g'ri shunday yerdan chiqib ketib to'g'ri Marsga borsangiz, mana shunaqa masofa bo'ladi. Lekin aslida roverlarni yoki zondlarni Marsga yuborishayotganda u becharalar birinchi bo'lib o'sha yo'lda chiqadigan har xil sayyoralarni orbitasiga tushib, orbitasini kuchidan foydalanib, bunaqa aylanib-aylanib borishiga to'g'ri keladi. Bo'lmasa, shunchaki yoqilg'isi yetmay qoladi yetib borish uchun. Endi quyosh tizimining eng tashqi chekkalariga, eng tashqi chegaralariga sayohat qiladigan bo'lsak, taxminan 4,5 milliard kilometr masofada Sub-Zero Neptunni ko'ramiz. Quyoshdan Neptungacha yorug'likning fazo vakuum bo'ylab tarqalishi taxminan 4 soat va 15 daqiqani oladi. Ushbu nereal masofa bizning quyosh tizimimizning qanchalik katta ekanligini ko'rsatib berishi mumkin. O'zingiz o'ylab ko'ringlar, agarda yorug'lik qayergachadir 4 soat va 15 daqiqada yetib borsa. Endi u yog'iga nima bor? Agarda biz quyosh tizimimizning eng chekkalariga yetib borsak, Oort bulutini ko'ramiz. Bu bulut quyoshdan 2000 dan 100 ming astronomik birlik uzoqlikda joylashgan. Olimlar mana shu yulduzlarning orasidagi chegarani geliopauza deb atashadi va aytgandek, ushbu pauza quyoshni ta'sirini tugashini anglatadi va undan keyin butunlay fazoni hukmronligi boshlanadi. Ya'ni yana bir marta oson qilib tushuntiraman. Mana quyosh tizimi bor, atrofida hamma narsani tortib turadi u va mana shu tortishish kuchi va quyoshning nurlari yetadigan joy tugaganda geliopauza va Oort buluti boshlanadi. Lekin Oort bulutini o'zi juda ham xira va uni ko'rish uchun bizga juda ham zamonaviy texnologiyalar kerak bo'lgan va shu yerda savol paydo bo'ladi. Zamonaviy texnologiyalar kerak bo'lgan bo'lsa, biz Oort buluti mavjudligini qattan bilib qolganmiz. Oort buluti g'oyasi dastlab Jan Oort tomonidan 1950-yilda nazariya sifatida ko'rsatib berilgan. Bu g'oya astronomlar tomonidan uzoq muddatli kometalar trayektoriyalarini o'rganish asosida shakllangan. Oort bulutining mavjudligi haqidagi asosiy dalillar kometalar orbitasining xususiyatlaridan kelib chiqqan. Oort bulutidan kelgan deb taxminan qilinadigan uzoq muddatli kometalar har xil yo'nalishlardan quyosh tizimiga kirib keladi.
Ushbu kometalar juda katta, ochiq orbitalarda harakatlanadi. Bu esa ularning quyoshdan juda uzoq masofalardan kelgan bo'lish kerakligini bildiradi. Xullas, Oort buluti qayerda tugir ekan, ana o'sha yerda quyosh tizimi ham tugiydi, aytgandek. Chunki quyoshning ta'siri ana o'sha yerda tugiydi. Oort bulutigacha qandaydir chiroq, ya'ni yorug'lik yetib bormasa ham, quyoshning gravitatsiyasi, ya'ni tortish kuchi mana shu Oort bulutini o'ziga tortib turadi va mana shu tortishlar tugagan joyda quyosh tizimi ham tugiydi. O'nlab yillar davomida mana shu o'tkazilgan kuzatuvlar, hisob-kitoblar davomida mana shu Oort bulutining nazariyasi mustahkamlandi va shu deb olimlar uchun, juda ham ko'p olimlar uchun bu uje isbotlangan g'oya deb hisoblanadi. Uzr, uje so'zini ishlatib qo'ydim. Xullas, biz quyosh tizimimizdan chiqib ketganimizda bizni Alfa Kentavri yulduz tizimi kutib turadi va shu yerda so'raysiz, okey, demak, Alfa Kentavri orasida va quyosh tizimi orasida hech nima yo'qmi? Ya'ni Oort buluti mana boshlanadi, yulduz tizimini chegarasida Oort buluti tugashi bilan Alfa Kentavri boshlanadimi deb so'raysiz. Javob mana bunday. Oort bulutidan keyin va Alfa Kentavrigacha bo'lgan masofada asosan yulduzlararo fazo joylashgan. Bu juda zich bo'lmagan, asosan vodorod atomlari va mikrometeoritlar bilan to'ldirilgan keng bo'shliqdir. Bu fazo juda zich bo'lmagan kosmik chang va gazlardan ham iborat desak bo'ladi. Xullas, bu bizning quyosh tizimimizga eng yaqin yulduz tizimi ekanligini tushundingiz va u taxminan 41.3 trillion kilometr masofada joylashgan. Bunday ulkan masofalarda bizning quyosh tizimimizning ichida qulay bo'lgan astronomik birlik o'lchovi amaliy ahamiyatni yo'qotishni boshlaydi. Shuning uchun astronomlar yulduzlararo o'lchovlar uchun yorug'lik yilini ishlatishadi. Bu bir yilda yorug'lik bosib o'tadigan masofadir. Mana shuni yorug'lik yili deb atashadi. Alfa Kentavri ham bizdan taxminan 4.37 yorug'lik yilida joylashgan. Aytgancha, Alfa Kentavri ham o'zining Oort bulutiga ega bo'lishi mumkin, lekin hozircha bu haqida ma'lumot uncha ko'p emas. Yorug'lik yili haqida tushunarli bo'ldi. Yorug'lik tezligi 300 ming kilometr sekundiga va mana shu yorug'lik bir yilda qancha masofani o'tib o'tsa, mana shu yorug'lik yili deyiladi. Mana shu yig'ilgan masofa, bir yil ichida yig'ilgan masofa. Misol uchun, yerning uzunligi hattoki bitta yorug'lik yilini ham tashkil etmaydi. Quyosh ham tashkil etmaydi. Alfa Kentavri tizimi asosan 3 yulduzdan iborat. Alfa Kentavri A, Alfa Kentavri B va Proxima Kentavri. Proxima Kentavri bu tizimning eng kichik a'zosi bo'lib, shuningdek, quyoshga eng yaqin yulduz deb hisoblanadi. Alfa Kentavri tizimi quyosh tizimining janubiy yarim sharida joylashgan. Bu yulduzlar yerga juda ham yaqin bo'lgani uchun osmonda yorqin ko'rinadi va ko'pincha oddiy ko'z bilan ham ularni ko'rish mumkin. Bilamanki, hozirni o'zida oynaga bitta qarab, o'sha yulduzni ko'zingiz bilan topgani harakat qildingiz va ekranga qaytib kelguningizcha videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin. Hozirgi sayohat texnologiyalarimizni inobatga olganda, Alfa Kentavriga sayohat qilishning imkoniyati umuman yo'q. Masalan, Voyager 1 koinot kemasi qo'shni yulduz tizimiga yetib olish uchun taxminan 70 ming yildan ortiq vaqt kerak bo'ladi. U bechora esa 1977-yilda yuborilgan edi. Endi tasavvur qilinglar, qancha vaqt kerak yetib borish uchun. Shu joyda mana insoniyat tarafidan yaratilgan eng zo'r narsalardan biri Voyager haqida savollarga javob berib ketsam. Uchirilgan Voyager. Masalan, u koinotni suzib yuribdi-ku, o'sha yerdagi ma'lumotlarni yerga qanaqa qilib yetkazadi, qanaqa qilib harakatlanadi, qanaqa qilib uchib qolmaydi? Mana shunaqa savollarga javob beraman. Voyager 1 ma'lumotlarni yerga NASA'ning Deep Space Network, ya'ni DSN tarmog'i orqali yuboradi. Bu tarmoq yer yuzasida joylashgan 3 katta antenna kompleksidan iborat bo'lib, ularning har biri dunyoning turli qismlarida joylashgan. AQShda, Ispaniyada va Avstraliyada. Bu antennalar kosmik kemaning juda zaif radiosignallarini qabul qilib, ma'lumotlarni yerga uzatadi. Voyager o'zi ma'lumotlarni telemetriya orqali yuboradi. Bu o'z ichiga turli xil ilmiy ma'lumotlar va kema holati haqida ma'lumotlarni oladi. Signal yerga yetib kelishi uchun 20 soatdan ko'proq vaqt talab qilinadi. Nega desangiz, chunki Voyager hozirgi kunda quyoshdan taxminan 23.3 milliard kilometr uzoqlikda joylashgan. Endi agarda uni o'zga sayyoraliklar tutib olsa ham, biz buni 20 soatdan keyin faqatgina bilamiz va 20 soatdan keyin voy, qulatib ketishdi deb yetib qolamiz. Va asosiy beradigan savolingiz, u yoqilg'ini qayerdan oladi?
Voyager 1 o'zining elektr energiyasini plutoniy 238 dan foydalanadigan radioizotop termoelektr generatorlar yordamida oladi. Bu generator plutoniyning parchalanishi natijasida hosil bo'lgan issiqlikni elektr energiyaga aylantiradi. Bu usul kosmik kemani uzoq muddat davomida mustaqil ravishda energiya bilan ta'minlab turadi, chunki plutoniyning yarim parchalanish davri taxminan 87.7 yilni tashkil etadi. Endi sayohatimizga qaytib kelamiz va bizning uyimizni Somon yo'li galaktikasining chegaralariga yetib boramiz. Va mana shu Somon yo'lining chegarasi qayerda ekan deb savol beradigan bo'lsa, bitta javob bor. Uning diametri 100 ming yorug'lik yiligacha yetib borishi mumkin. Ushbu keng spiral galaktika 100 milliardlab yulduzlarga uy-joy hisoblanadi. Ya'ni biz ana o'shani qayerdadir ichidamiz. Va mana shu Somon yo'li ingliz tilida Milky Way galaktikamizni bir nechta boshqa galaktikalar bilan birga mahalliy guruh, ya'ni local group deb ataluvchi galaktikalar to'plamining bir qismidir. Ushbu guruh o'z ichiga 50 dan ortiq galaktikalarni oladi, jumladan masalan Andromeda M31 va Triangulum M33 galaktikalari ham kiradi o'sha yerga. Mahalliy guruh o'zaro gravitatsion ta'sir orqali bir-biriga bog'langan holda kosmosda birgalikda harakatlanadi va ushbu guruh taxminan 10 million yorug'lik yili kenglikda tarqalgan. Undan uyog'iga esa Schengen vizasi kerak bo'ladi. Endi uyog'iga nima bor deb so'raysizlar? Mana shu galaktikalarni mahalliy guruh deb ataladigan yig'ini Virgo galaktika klasteri deb ataluvchi yanada ham kattaroq bir galaktikalar to'plamining bir qismidir. Virgo galaktika klasteri o'z ichiga yuzlab galaktika guruhlarini oladi va taxminan 110 million yorug'lik yili diametrida cho'ziladi. A, uyog'iga chidib yana bir marta so'raysizlar. Endi qaranglar, koinotning yanada bitta katta tuzilishi deb ataladigan Laniakea superklasteri bor. U mana shu Virgo galaktik klasterini o'z ichiga oladi va 500 million yorug'lik yili uzunlikda cho'ziladi. Laniakea so'zi o'zi Gavay tilida ulug'vor osmon ma'nosini beradi va buni adashtirmanglar. Bu ham hammasi emas. Undan katta ham narsalar bor. Laniakea va shunga o'xshash superklasterlarni o'z ichiga kosmik web, ya'ni koinot to'ri o'z ichiga oladi. Kosmik web ichida esa filamentlar, devorlar va bo'shliqlar mavjud. Hozir bular nima ekanligini tushuntirib beraman. Galaktik filamentlar bu koinotning ulkan miqyosdagi tuzilmalari bo'lib, ular galaktikalar va galaktika klasterlarining ip shaklidagi to'planishlaridir. Ya'ni mana shu galaktika klasterlaridan uzoqlashtirsangiz, ular ip ko'rinishida paydo bo'lib qoladi va bu galaktik filamentlar deyiladi. Mana shu filamentlarga o'xshash, lekin ularga qaraganda yanda ham kengroq bo'lgan tuzilmalar esa galaktik devorlar deb ataladi. Ular ipga o'xshagan filamentlarga qaraganda kengroq bo'ladi, bir-biriga ulanib ketgan bo'ladi, lekin kengroq bo'ladi. Shu uchun ularning nomi har xil. Va mana shularning hammasi ko'rinadigan koinot deyiladi. Ya'ni odam ko'ra olgan va nazorat qila oladigan koinot. Va mana shu yerda bizning sayohatimiz tugaydi. Lekin bu videoning oxiri emas va ma'lumotlarning ham oxiri emas. Endi biz mana ko'rinadigan koinotni chekkasiga yetib borganimizdan keyin orqaga bitta qarab xulosa qilib yuborsak, demak bizda yer bor, yer atrofida sayyoralar bor. Bular hammasi quyosh tizimiga kiradi. Quyosh tizimining oldida esa boshqa yulduz tizimlari mavjud. Ular hammasi galaktikani tashkil etadi, ya'ni Somon yo'lini. Somon yo'lini oldida esa boshqa galaktikalar bor. Va mana shu mahalliy guruhni oldida boshqa guruhlar ham bor. Va ular birgalikda galaktik klaster, ya'ni bizni Virgoni tashkil etadi. Virgoni oldida esa boshqa galaktik klasterlar ham mavjud va ular birgalikda super klasterni tashkil etadi. Va biz Laniakea degan superklasterni ichidamiz. Laniakeaga o'xshagan superklasterlarni esa filamentlar ip kabi bog'lab turadi va mana shu filamentlar devorlarni ichiga kiradi. Va aynan mana shu devorlargacha odamzod hozircha nimadirni kuzatish imkoniyatiga ega. Va shu yerda bitta mashhur savolga javob bermoqchiman. Mana masalan, o'ylagandirsiz, qanday qilib olimlar o'sha hujjatli filmlarda chetdan galaktikalarni, chetdan shu
koinotni ko'rsatishadi-ku, u chetdan qanaqa ko'rinishini qattan bilishadi. Koinotni kuzatishda texnologiya juda muhim ahamiyatga ega. Yerda va kosmosda joylashgan teleskoplar turli xil elektromagnit nurlarni, ko'zga ko'rinadigan yorug'lik, radio to'lqinlar, rentgen va gamma nurlarni uzoqdagi obyektlardan qabul qilishga imkon berishadi. Va mana shu nurlarni yig'ib va tahlil qilib, astronomlar galaktikalar, klasterlar va superklasterlarni kuzatishlari mumkin. Soddaroq qilib tushuntirsam, olimlar mana masalan yulduzlarga qarashadi, yulduzlarni tez harakatlanishi yoki qanaqadir markazga tortilishi va o'zi hajmi deb uni vaznini topishadi, og'irligini ko'rib, ular vaqt mobaynida ularni kuzatishadi-ku. Kuzatganda ularni masalan qimirlash trayektoriyasi ham bilinadi. Masalan, ular qandaydir markazni atrofida doim aylanib turgan bo'lsa, olimlar qaraydi, aha, juda ham ko'p yulduzlar mana shu trayektoriya bo'yicha aylanib yuribdi. Demak, ularga chetdan qarasa, ular mana shunday qanaqadir aylanani hosil qilishadi, galaktikaga o'xshagan aylanani hosil qilishadi deyishadi-da, kompyuter texnologiyalari orqali, modellirovaniya orqali keyin mana shunaqa biz oladigan mana shunaqa galaktika suratlarini bizga ko'rsatib berishadi. Bu shunchaki modellirovaniya va taxmin, lekin haqiqatga yaqin taxmin. Aytgancha, kosmik obyektlarni kuzatishning yana bir usuli bor. Yerdan, yo'q, u teleskop emas. U TechnoPova 6 yordamida amalga oshiriladi. Chunki asosiy kamerasi 108 megapiksel, frontal kamerasi esa 32 megapiksel. Protsessori MediaTek G99 Ultimate, asosiy xotira 256 GB, operativ xotira esa 12 GB va 24 GB sunniy ko'rinishda ko'paytirish mumkin uni. Smartfonni qo'lingizda ushlab turganingizda xuddi qandaydir kuchli kosmik kiber moslamani ushlab turganingizdek his qilasiz o'zingizni. Orqasidagi LED chiroqlar esa qo'ng'iroqqa yoki o'yinga mos o'chib yonadi. Sezganingizdek, bu ko'proq gamerlarga mos keladi. O'zingizni o'yindagidek his qilishingiz uchun maxsus 4D vibratsiyasi ham bor bu yerda PlayStation'dagi. Akkumulyatori 6000 mAh, shuning uchun boshingizni ko'tarmasdan 11 soatdan ko'proq o'yin o'ynashingiz mumkin. Mobodo tugab qolsa, bu ham muammo emas. Smartfon 70 wattlik quvvatlagich bilan 20 daqiqada 50% gacha quvvatlanadi. 50 daqiqada esa to'la zaryad oladi. Telefonni zaryadkaga qo'yib o'ynasangiz ham qizib ketmaydi. Smartfon kosmik changdan va namlikdan qarshi himoyalangan IP53 sertifikatiga ega va bu uning yagona sertifikati emas. U Germaniyaning ko'zni zararli nurlardan himoyalovchi TAV sertifikatiga ham ega. Shuning uchun 120 Hz'lik AMOLED displeydan bemalol foydalanishingiz mumkin. Xullas, narxi 232 dollar. Do'konlardan qidiringlar. Mana endi bizga hozirgacha ma'lum bo'lgan biz ko'ra oladigan koinot qanchalik katta ekanligini tushunib oldingiz. Va masalan, bizni yer sayyoramizga o'xshagan kichkina qanaqadir qumcha, kichkina qanaqadir nimadurcha nuqtacha mana shu katta koinot juda yo'q bo'lib ketsa, hech nima o'zgarmas ekan deb qanaqadir tashvishga tushgan bo'lsangiz ham ajab emas. Unday bo'lsa, tashvishlanishga hali shoshmang, siz uchun yana bitta ma'lumot bor. Mana shu men sizga aytib bergan sayyoralar, yulduzlar, yulduz tizimlari, galaktikalar, guruhlar, superklasterlar, filamentlar va hokazolar hammasi butun koinotning taxminlar bo'yicha atigi 5%ni tashkil qiladi. Ya'ni men sizga aytib berganim, ko'rinadigan koinot 5%ni tashkil qiladi. Ko'rinmaydigan koinot qolgan 95%ni. Unday bo'lsa, qolgan koinot nimadan iborat va ko'rinadigani atigi 5%ni tashkil qilishini va ko'rinmaydigani 95%ni tashkil qilishini qayerdan bilamiz? Koinotning 27% qora materiyadan iborat. Bu koinotdagi materiyaning katta qismini tashkil etuvchi, lekin bevosita kuzatib bo'lmaydigan g'ayritabiiy komponent. Qora materiya elektromagnit nurlanishni yutmaydi yoki tarqatmaydi ham. Shuning uchun uni to'g'ridan-to'g'ri kuzatib bo'lmaydi. Lekin uning mavjudligi va ta'siri koinotdagi galaktikalar va galaktika to'dalarining gravitatsion ta'siri orqali bilinadi baribir. Va mana qaranglar, galaktikalar aylanish tezligi o'lchaganda yulduzlar va gazlarning tezligi galaktikaning markazidan uzoqlashgan sari kamayish kerak edi. Ammo kuzatuvlar bizga nimani beryapti bilasizmi? Galaktikalarning tashqi qismlarida yulduzlar va gazlarning kutilgandan ancha tezroq harakatlanayotganini ko'ryapmiz. Va mana shu qora materiya mavjudligini isbotlaydigan nazariyadagi qaraladi. Chunki galaktikalarning orasida mana shu harakatlanishlar ro'y berishi uchun ularni orasida qanaqadir massa bo'lishi kerak va bu nafaqat ko'rinadigan koinotning tashqarisida, o'sha ko'rinadigan koinotning oralarida ham, ya'ni galaktikalarning oralarida. Endi qolgan ko'rinmaydigan koinotning eng katta qismini esa, ya'ni 68%ni qora energiya tashkil qiladi.
bu qora energiya koinotning eng yirik va eng hali tushunilmaydigan, ya'ni o'rganilmagan va tushunishga qiyin bo'lgan bir qismi. Qorong'i energiya koinotning kengayish tezligini izohlash uchun kiritilgan konsepsiya bo'lib, u koinotning tezroq kengayishini ta'minlaydi deb tushuniladi. Qorong'i energiya haqidagi tushunchalar hali ham rivojlanmoqda, lekin u koinotning umumiy dinamikasiga katta ta'sir ko'rsatadi deb qaraladi. Hozirda koinotning kengayishi davom etmoqda va bu jarayon qorong'i energiya ta'siri ostida bo'lyapti. Koinotning kelajagi, ya'ni uning davomli kengayishi qorong'i energiyaning xususiyatlari va umumiy materiya tarkibiga bog'liq bo'ladi. Bular Big Bang nazariyasining murakkab jarayonlarini va koinotning rivojlanishini va hozirgi holatni chuqurroq tushunishimiz uchun imkon beradi. Xullas, koinot bilan bizni odamlarni ishimiz uncha yurishmaydi, chunki savollarning orqasidan boshqa savollar paydo bo'ladi. Masalan, bu yagona koinotmi bizda yoki bundan oldin boshqa koinotlar bo'lganmi va masalan Big Bang katta portlashni sababi nima bo'lgan, katta portlashdan oldin nima bo'lgan, mana shunaqa savollar kelib chiqaveradi va bitta savollarga javob bersak boshqalar yana bizni qiynaveradi. Biz buni bilmaymiz va ehtimol bilan hech qachon oxirgacha bila olmaymiz, lekin o'rganilib bo'lingan narsalarimiz aniq chuqurroq o'rganishimiz mumkin va qandaydir mini-mini tushunchalarga ega bo'lishimiz mumkin. Va agarda siz mana shu mavzuni davom ettirishimni xohlasangiz, ya'ni koinot mavzusini davom ettirishimni xohlasangiz, mavzularni va savollarni videoning ostiga yozinglar. Qandaydir mavzularni birga o'ylab topishimiz mumkin va albatta mana shu videoga ham like bosib, do'stlaringizga yuborib qo'ying, tarqatishvoring, izoh yozinglar, kanalga obuna bo'linglar, chunki faqat mana shunaqa yordam bizni videolarni chiqarishga davom ettirishda yordam berishi mumkin. Ahamiyat bergan bo'lsangiz, yaxshi videolar chiqardik, oxirgi paytda ilmiy ommabop videolar chiqardik, lekin hammasida negadir promotor kamayib ketdi, balki bu algoritm debdir. Algoritm bizani negadir jazolayaptidir. Lekin agarda yordam bersangiz, hammasi yaxshi bo'lib ketadi va ko'proq odamlar shunaqa videolarni ko'radi. Siz Technoplov kanalida edingiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr. Backstage. Va agarda biz masalan yerdan chiqib ketsak-da, koinotning chegarasigacha yetib borgunimizcha qancha vaqt o'tadi? Sergili shunaqa bo'l. Backstage'ga tiqib qolamiz. Ning nazariyasini yandi ham mustahkamlashtirildi. Xullas, biz quyosh tizimimizdan chiqib ketganimizda bizni Alfa Kentravri 5% ko'rinadigan koinot, 95% ko'rinmaydigan koinot. Pasale, bliže. Посмотри. Смотри. А, направо. Ага. Стой, всё.